kompaktni holi so'raganlar uchun 2-3 sotxli yangi obyektimiz chiqdi. Yunusobod tumani tiklanish mahallasida joylashgan. Hozir sizlarga kiruvrishidan boshlab video obzorimizni qilib beraman. Xonadonimizga oldi tarafdan ko'rayotganingizdek bemalol bitta mashina qo'ysak bo'ladi. Darvozadan bitta mashina hovlimizga kiradi. Bu binoyimizning ko'rinishi. Yunusobod tumani tiklanish bilasizlar yangi mahalla. Hamma hovlilarimiz yangi hovlilar. Kirib kelurish bu yo'ligimizni uyimizga mana mashinadan kirib kelinadi. O'zi uy egalari mana shu joyimizni to'liq burushchatga qilishmoqchi bo'lishgan. Bu yerda mana bitta hovlimiz yonida yana bitta hovli bor. Ikkita hovliga kirib urish. Lekin hozir sotuvdagisi mana shu uyimiz, yangi uyimiz. Bu kirib urishimizni ko'rayotganingizdek o'zining domofonlari qo'yilgan, bitta mashina uchun navesimiz tashalgan, keyin bu yerda suvlarimiz tashib ketilgan. Agar yozgi oshxona xohlasa kimdir oldi tarafda mana mana shunday qorsa bo'ladi. Lekin orqa tarafda ham yozgi oshxonalarimiz bor. Bu yerda mana kameralarimiz o'rnatilgan, ko'rayotganingizdek binoimizning ko'rinishi. Kichkinagina zelona zona. Endi hozir men sizlarga planirovkamizni ko'rsatib tanishtirib o'taman. Bu oshxonamizga ko'cha tarafdan ham kirsa bo'ladi va uyimizni ichi tarafdan ham kirsa bo'ladi. Binoimizga kirishimiz bilan bitta katta hovlimiz joylashgan, ko'rayotganingizdek. Hovlimizni oynalari hovli tarafga qaragan panoramali oyna qilingan. Ko'rayotganingizdek, pavsidnevniy oilaviy dam olib o'tiradigan xonamizga tashalgan. Bu domofonimizniki bo'ldi va kirishimiz bilan shunda chap qo'limizda oshxonamiz joylashgan. Oshxonamizni shu aytib o'tganimdek, ham ko'cha tarafdan kirsa bo'ladi, ham uyimizni ichi tarafdan kirsa bo'ladi. Ovqat tayyorlab oshxonamizda ko'rayotganingizdek mebellar qilingan, yonida shunda ovqatlanib o'tiradigan sharoiti ham bor. Ya'ni bemalol ovqat tayyorlab, yonida ovqatlanib o'tirib, keyin bu yerda undan tashqari hovlimiz bor. Hovlimizda ham o'tirib dam olsa bo'ladigan sharoiti bor. Keyingi xonamiz bu zal. Zalimizdan ham oynalari ko'rayotganingizdek panoramali qilingan va orqa hovlimizga qaragan. Katta zalimiz joylashgan bu yerda. Shunda zalimizdan orqa hovlimizga chiqadigan eshigimiz qoldirilgan. Orqa hovlimizda bu yerda yozgi oshxona uchun ko'rayotganingizdek hamma sharoitlar qilingan. O'choq, qozon, bu yerda barbekyu zonalari. Keyin bu yerda shunda navesimizni tegida tapchan qo'yish uchun sharoitlari tashib ketilgan. Birinchi qavatimizda bitta katta hol, bitta katta zal va bitta oshxonamiz bo'ldi. Endi hozir men sizlarga ikkinchi qavatimizni obzorini qilib beraman. İkinci kavatke çukuruşumuzu, bu uyumuzda hem spalyalarımızı ikinci kavatte joylaşken. Şunu ikinci kavatke çıkışımızı bilen, bu tümene damofonlarımızı joylaşken. On kolumuzda da maşinimizi, on kolumuzda da opşi sanuzyumuzu joylaşken. Uzun vannesi bilen. Ve ikinci kavatımızdaki birinci spalyamızı. Keyingi xonamiz bo'lsa, ikkinchi qavatimizdagi ikkinchi spalnamiz. Ikkinchi qavatimizdagi uchinchi spalnamiz. Ota-onalar uchun mo'ljallangan bu spalnamiz o'zini ichida sanuzel bilan. O'zining ichida sanuzel, dush vayasi joylashgan. Va ikkinchi qavatimizdagi 4-chi spalnamiz. Bu qiz bolalar uchun mo'ljallangan spalna. Uyimizning tegi podval, hozir sizlarga podvalimizni ham ko'rsatib o'taman. Podvalimizga tushirishimiz, tushishimiz bilan ko'rayotganingizdek xonalarga bo'linmagan. Katta open space bo'lib turibdi. Bir yo tarafimiz bolalar uchun igravaya plashatka qilib berilgan. Bu yerda o'zini oynalari bor. Ko'rayotganingizdek bemalol havo aylantirib provetrich qilsa bo'ladi bu xonamizni. Bir yo tarafimiz detskaya bo'lsa, bir yo tarafimizni bemalol sport zal yoki kinoteatr qilib foydalansangiz bo'ladi. Shunda tushishimiz bilan o'ng qo'limizda katta kotelimiz joylashgan. Azgina joyini bemalol kladovaya komnata qilib ham foydalansa bo'ladi.
sotilyapti. Bu obyekt bize reklama qilib berdik. Reklama asosida joyi egalaridan mana shu telefon nomerlarini yozib qo'yamiz. Bemalol telefon qilib to'liq ma'lumotni joyi egalaridan olasiz. Hammaga rahmat. Kuningiz xayrli va barokatli o'tsin. Sizlar bilan Real Estate Murod.